Mana, qadrli obunachilar, tappa apparatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi buni hozir YouTube'da video olganim uchun mana shu yonboshlar ahmoq edi. YouTube'da video oldim. Yaxshi chiqardi. Uni chiqargandan keyin hozir Instagram uchun alohida sizlarga chiqarib ko'rsatib beramiz. Заказ lar bo'lsa, qabul ham qilaveramiz. Qadrdonlar, ishlari bor. Chiqishicha qiyinroq bo'lyapti, chiqcha. Lekin ishlayversa, hozir buni bundan oldingisi ancha qiyin chiqdi. Bunisi yaxshi chiqdi lekin. Endi yana bitta yangilik qilib, mayllariga 6 ta temir сварка qilaman. Yaxshi qurishiga ham foyda beradi, yaxshi yonishiga ham foyda beradi. Kuzatishda davom etaveringlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosishni unutmanglar. Salomat bo'linglar.